Akalar, семейный, hoji ota, hoji onalar, bola chaqa bilan dam olgan zo'r mashinamiz chiqib qoldi. Issiqko'lga, qirga, dachaga boradigan vaqtlar kelyapti. Mashinamiz Kia Carnival, 2.2 dizel motorda. Mashinamiz holatlari вообще ideal состояние da, top toza. Komplektatsiyasi повторитель поворотниг i bor, порог lariga e'tibor beramiz, бесключевой доступ bor. Mashinamiz elektropaket, коричневый salonda, мультируль, руль подогрев bor, обдув, сиденье подогрев bor, штатный monitorda. Mashinamiz top toza. Пробег imiz original пробег, 225 ming пробег da. Mashinamiz 9 места li. Mashinamizni narxiga kelsak, akalarimiz bilan gaplashib, 14 300 dollar deyapti, yana kami bor. Ekranda nomerlar qoldiramiz, nomerlarga telefon qilib tushirtirsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.